O'zbekiston Qurolli Kuchlarining sobiq bosh shtabi boshlig'i vafot etdi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda bizning kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Qurolli Kuchlari bosh shtabi boshlig'i lavozimida faoliyat yuritgan general-polkovnik To'lqin Qosimov vafot etdi. Bu haqda Mudofaa vazirligi xabar berdi. Qosimov To'lqin Yo'ldoshovich 1962-yildan boshlab 2003-yilga qadar Qurolli Kuchlar safida xizmat qilib, harbiy okrug qo'mondoni, mudofaa vaziri o'rinbosari, O'zbekiston Qurolli Kuchlari akademiyasi boshlig'i hamda Qurolli Kuchlar bosh shtabi boshlig'i kabi lavozimlarda faoliyat olib borgan. Xizmati davomida 1-2 darajali shon-sharaf, qizil yulduz va 2-3 darajali vatanga xizmati uchun ordenlari hamda ko'plab medallar bilan taqdirlangan, deyiladi xabarda. Bu xabarni barcha yaqinlarimizga jo'natib qo'yamiz hamda videomiz ostida bir dona like tugmasini bosishni unutmaymiz.